Assalomu alaykum sportni sevuvchilar, bormisiz, omonmisiz? Tangi tarbiya sahifasi yana efirda. Yonimda har doimgidek murabbiyim Yunusbek Sardor. Assalomu alaykum. Sardor aka, bugun qanday mashqlarni bajaramiz? Bugun o'sha sport zallarda ko'pchilik ishlamaydigan, ya'ni trapetsiya mashqlari, ya'ni bo'yin mashqlarini bajaramiz. Shu trapetsiyalarimiz balandroq bo'lsa, kishi kiyim kiyganimizda kiyimlarimiz chiroyli turishiga yordam beradi. Nimadan boshlaymiz? Birinchi mashqimiz, ya'ni trapetsiya mashqini bajaramiz. Bizga 16 kg'dan har bitta qo'limizga gantel olgan holda. Oyoqlarimiz yel kenglikda ochib olamiz. Bo'yin egib olamiz. Xo'p. Gantel o'zini yelkani ko'taramiz. Deb tushiramiz. Buni shu 15 marotaba bilan 3 qaydan bajarsa bo'ladi. Bo'ldik Sardor aka. Birinchi asosiy mashqimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi uzoq ketmaymiz. Ikkinchi asosiy mashqimizga o'tamiz. Ikkinchi mashqimiz turasimiz ushlab olamiz, tekstura olamiz, oldirochi. Har bitta qo'limizga 15 marotabadan bajaramiz. Buni 3 qayta. Ikkinchi asosiy mashqimizni yakunladik. Endi bo'yin mashqlarini bajaramiz. Bizga shu sochuv yordamida, ya'ni 5 kilolik tosh yordamida bajaramiz. Aha, mana sochuvim bor meni. 5 kilolik toshimizni olib kelamiz. Aylantirasi. Sochuv yordamida 5 kiloni qo'yamiz. Yo'q, olamiz. Peshinaga qo'yilgan holda qo'l o'zi ushlab turadi, bo'yin o'zi ko'taradi. Buni shu 20 marotabadan 3 qaytadan bajaramiz. Shu bo'yinni o'zi ko'tarish kerak faqat. Qo'limiz ishlab turadi. Sardor aka, bo'ldik. Juda ham og'riyapti, og'riqni his qilyapman. Bo'yin mashqlarini bajardik, trapetsiya mashqlarini bajardik. Sizlarga manzur bo'ldi deb umid qilaman. Mashqlar uchun alohida tashakkur. Sport bilan shug'ullanish inson sog'lig'iga va kayfiyatiga yaxshi ta'sir qiladi. Buguncha bizda shular, kelasi sahifamizda ko'rishguncha. Omon bo'linglar. Rahmat.